assalomu alaykum hurmatli futbol ishqibozlari mana chorak final bahslari ham poyoniga yetdi har bir o'yindan keyin alohida bir video chiqaryapmiz fikr mulohazalarimizni bildiryapmiz agar yoqayotgan bo'lsa siz ham adekvat fikringizni bildirishingiz mumkin adekvat faqat har xil haqorat bir biri bilan -bir, tortishgan izohlar ochig'i odamning joniga ham tegib ketdi undan ko'ra yozmagan ma'qul baribir inson bo'lib qolganimiz yaxshiroq bu futbol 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 darajasini saqlab qolish kerak insoniylik baribir yuqorida turishi kerak ana shunday adekvat fikrlarni yaxshi bir mulohazali fikrlarni kutib qolamiz hurmat qilamiz lekin haligi fan klub a'zolari bir biriga gapiradigan ge gaplarni ana shu bizning videoyimizning ostida bildirmasangiz yaxshi bo'lardi o'zining joylari bor ya'ni bir yaxshi bir uh, mehmonxonaga qo'pol qilib aytganda hammomning matohlarini <laughs> olib kirmaysizu shuning uchun iltimos mana shu chiroyli bezangan dasturxoni go'zal bo'lgan xonadonga shunga mos narsalarni olib kirsangiz maqsadga muvofiq bo'lardi demak kecha chorak final bahslariga yakun yasaldi va yana bir <laughs> sensatsiya manchester <laughs> city ham uyiga ravona bo'ldi barselonadan keyin o'zi realni chiqarib yuborgan <laughs> edi yana ko'p endi hozir qarab chiqadigan bo'lsak yuventus jamoasini ham hisobga olishimiz kerak biz mana shu to'rtta o'yinni ko'rib turib bitta xulosaga keldik baribir oldin futbol studiyasi ko'rsatuvida men bot bot bir fikrni ta'kidlagan edim haligi yevropa ligasidagi natijalardan kelib chiqib bayrve natijasi volsburgning antranin ikkinchi uchrashuvlarda imkoniyatni boy berganidan yutsa ham ishonchda iş işte yutmaganidan xulosa qilib turib baribir mana bu oraliq bir oylik oraliq jamoalarga ayniqsa bunduliga vakillarining zarariga yuryapti degan fikrlar bildirilgan edi bu fikrlar o'sha paytda aslida noto'g'ri emasdi birinchidan ikkinchi uchrashuvlar edi u yerda birinchi uchrashuvning natijasiga bog'liq jihatlar ham bor lekin keyinchalik ma'lum bo'lyaptiki bu yerda fransiya hamda germaniya chempionati vakillarining holatidan e di kelib chiqib emas balki la liga hamda ispaniya chempionati a seriyasi italiya a seriyasi bahslaridan kelib chiqib va ularning vakillari ishtirokidagi o'yinlardan kelib chiqib mana shunday xulosaga kelyapmizki rostdan ham pandemiya futbolni izdan chiqarib yubordi va boshida men xafa bo'lgandim fifa hamda frans futbol oltin to'pni bermayotganligidan nima uchun bermaydi hammada sharoit bir xilku degan ma'noda chunki oltin to'pni bermasligiga sabab turli xil sharoitda qolgan futbolchilarni o'rtasida raqobat har xil bo'ladi degan mazmundagi gap bor edi shu gapga qarshi edim lekin keyinchalik ma'lum bo'lyaptiki rostdan ham turli holatga tushib qolishgani ma'lum bo'lyapti ya'ni apl angliya premer ligasi Uh, italiya seriyasi hamda la liga bahslari yaqin yaqingacha bo'lib o'tdi va baribir hattoki manchester city ham manchester citini biz oldingi ko'rsatuvlarimizdan birida aytgandik realga uh, qaraganda bosim siz o'ynagandi degan fikrni ilgari surgan edik to'g'ri realga qaraganda real chempionlik uchun kurash olib borgan to'kilib sochilib mana shu bitta o'yinlik o'yinlarga kelgan edi bitta o'yin bo'ldida baribir javob uchrashuv bo'lsa ham ma'lum bo'lyaptiki manchester citi o'ziga o'xshagan chempionatning o'zidanda to'kilib qolgan klubini mag'lub etgan edi o'sha uchrashuv bizning xotiramizda ajoyib taassurotlar qoldirgandi oho pressing u bu degandik lekin narigi tomon holdan toyib turgandagi farq bo'lgan kecha leon futbolchilari fransiya chempionatining 7 jamoasi APL ning 2 jamoasi bilan kechayotgan uchrashuvda fizika nuqtai nazardan isbotlab qo'yishdi mayli endi rudi garsiya taktik jihatdan yutdik deyapti gapida jon ham bor chunki pep gvardiolaga agar taktika taklif etmaydigan bo'lsa uning o'yiniga alohida bir e'tibor bilan futbolchilarni joylamasa yutish qiyin har qanday holatda ham lekin a, futbolchilarning mana bu pep gvardiolaning ko'rsatmalarini futbolchilar oxirigacha bajara olishmayotganidan horg'inlik debrunidan tortib boshqa futbolchilarda ham sezilayotganidan xulosa qilsak bo'ladiki chempionlar ligasi bahslarini mana shunday tarzda o'tkazish aslida zaifroq chempionat vakillarining foydasiga yurar ekan bosimsiz jamoalarga jahon chempionati bahslarini yodga oldim jahon chempionati bilasiz har to'rt yilda yevropa chempionati har to'rt yilda milliy chempionatlar poyoniga yetgandan so'ng va keng chempionlar ligasi finali tugagandan o'n kunlar keyin boshlanardi ikki ming ikkinchi yilgi jahon chempionatida men birinchi bo'lib bu narsaga e'tibor berganim braziliya terma jamoasi jahon chempionligiga qo'lga kiritgan lekin tarkibidagi eng yomon futbolchi roberto karlas bo'lgan juda yomon o'ynagan o'zining darajasida o'ynamagan keyin juda ko'p mutaxassislar o'sha paytda aytishgan baribir taqab um, finalni o'tkazish noto'g'ri edi real hamda baye liverkuzin jamoasi vakillari o'ynashgan va aynan o'sha finalda ishtirok etgan barcha yulduzlar deyarli barcha yulduzlar jahon chempionatini rasvo qilishgan endi umuman eng yomon chempionatlar bo'lgan zidan jarohati bilan o'rtoqlik o'yinida ikkita o'yinni o'tkazib yuborgan back hem yomon endi bitta jar, jarima zarbasidan gol urganu bu boshqa masala lekin o'zi horg'inlik sezilib turgan va xuddi o'sha jahon chempionatiga o'xshab ikki ming oltida ham shunday bo'lgan ikki ming o'ninchi yili ispaniya asosan barselonaga qurilgan real madridga himoyasi qurilgan edi darvozaboni bilan o'sha o'ninchi yil esingizda bo'lsa inter hamda bavariya jamoalari finalgacha borishgan va ba barselona yo'lda qolgan va yo'lda qolgani o'zi aslida terma jamoaning foydasiga xizmat qilgan ikki ming o'n ikkinchi yil ham shunday bavariya chempionlar ligasi oxirigacha bor olmagan barselona nazarda tutyapman xullas uh, mana shu şu... milliy chempionatlar qizg'in pallasiga yetib tugagandan keyin biror bir turnir boshlanadigan bo'lsa futbolchilarning holati har xil bo'lar ekan chunki chempionatlar har xilda chempionatlarning ba'zilari oldinroq tugagan ba'zilari umuman o'tkazilmagan aks holda qanday qilib rudi garsiya hozir taktika tomonidan yutdim deyaptiyu juda ko'p jamoalarda ishlagan va romadagi eng yaxshi mavsumlari albatta ikki yil ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan ikki ming o' uchinchi yildan o'n oltinchi yilgacha ishlagan lekin barselonani yenggan roma boshqa murabbiy qo'l ostida edi ya'ni rudi garsiya yengmagan o'n oltinchi yil ketgan barselonani o'n sakkizinchi yil roma musobaqadan chiqarib yuborgan adashmasam xullas rudi garsiya mana bu qolgan murabbiylarning fonida unchalik katta murabbiy emas top murabbiy emas lion ham milliy chempionatda yettinchi o'rinda kelgandan keyin uni maqtashimiz qiyinroq endi tuxel germaniyalik uchta mutaxassis haqida alohida fikrlarimiz ular haqiqatdan ham top darajaga ba'zilari chiqyapti ba'zilari esa top o'yinlar ko'rsatishyapti va qiziq tomoni mana shu to'rtta murabbiyni bog'lab turgan jihatlar bor ekan nagilsman tuel hamda flik rudi garsiya ularning barchasi jamoalarini faqatgina psjni adashmasam ikki ming o'n sakkizinchi yil qabul qilib oldi bir yarim yillikmi faoliyati bor yarim yili o'tmagandan xulosa qiladigan bo'lsak qolgan murabbiylar birinchi mavsumini o'tkazayotgan murabbiylar va ular yarim finalga yetib kelishyapti şey ko'ryapsizmi bog'liqlik so, jihatlarini boshqa tomondan qidirsak maqsadga muvaffaq bo'lardi lekin mana shularning fonida biz misol uchun leonning g'alabasi shuningdek hattoki psjning muvaffaqiyati psj tumandan chiqib keldi hozir qanday yng qanday darajada ekanligini endi ko'rishimiz mumkin lepti bilan chunki leytik tezkorroq ko'rindi atletiko madrid bilan atletiko madrid liverpulni musobaqadan chiqarib yuborgan jamoa qanday kayfiyat olmayotganligini ko'rdi mana shu fizika hamma o'yinda mag'lub bo'lgan jamoalarga o'z ifodasini topib turdi faqatgina bavariya bundan istisno ya'ni bavariya pandemiya bo'ladimi bo'lmaydimi har doim chempionlar ligasining yarim finaligacha chiqib yurgan stabil klubga bu narsalarning bog'liqlik jihati yo'q lekin ozgina qo'shimchalar bergani turgan gap chunki qo'shimchalar qayerdan berdi barselona tomoni nisbatan oldingi barselonalarga qaraganda birinchidan boshqa muammolar bilan yetib kelganligi ikkinchi tomondan esa baribir milliy chempionati cho'zilib cho'zilib oxirigacha to'kilib to'kilib kelganligi ham baribir ta'sir o'tkazdi ya'ni sakkizu ikkining sababi ko'proq o'sha yerda yotgan bo'lsa kerak menimcha o'zi sakkizu ikkining asosiy sababi men beshu uh, ikkidan keyin jamoa to'xtaydi deb o'ylagandim lekin bu buyog'iga kautinyoni maydonga tushirilishi qolgan gollarga ham sabab bo'lib ketdi kautinyoni o'ziga yarasha hisob kitobi bor edi barselonada va go'yoki bavariya futbolchilari ham o'sha boateng uchun o'ynayotgandek o'nuni o'nu ikkigacha olib boramiz kerak bo'lsa deyayotgandek tasavvur uyg'otdi uh, to'kilib qolgan jamoaga qarshi shuning uchun oltin to'p the best o'tkazilmayotgani to'g'ri ekan ya'ni futbolchilarning holati har xil vaziyatga tushib qolgan ekan lekin bitta tomondan adolatsizlik levandovskiyni bu narsalarga xuddi bavariyaning aloqasi bo'lmagandek aloqasi yo'q unga bir qandaydir sovrin berish kerak misol uchun oltin butsani ham ololmayotgani bu nisbatan adolatsizlik va shu bilan birgalikda hozir endi taxminan bildirish mumkin bo'lmagan holatga kelib ulgurdik chunki manchester citi agarda yarim finalga chiqqanida o'tgan chiqishimizda yolvorib so'ragandik liondan to'g'ri qilgan ekanmiz yolvorib so'rab lion qo'yib yubormadi lekin qo'yib yuborganda ham to'g'risi qo'yib yubormagani ham yaxshi bo'ldi haqiqiy manchester citini va haligi roscha aytganda свежий barra yengil manchester sitini baribir ko'ra olmasdi iloji yo'q edi pep gvardiola kecha misol uchun sterling o'sha bo'sh qolgan darvozaga to'pni kiritganda ham ikkiyu ikki bo'lib yutib ham ketishi mumkin edi bu futbol lekin bu horg'inlik bu kayfiyat bilan chiqib misol uchun bavariyaga deylik yirik hisobda mag'lubiyatga uchrashi manchester sitining keyingi yillariga keyingi tekis o'tadigan barcha bir xil holatda chempionlar ligasini o'tkazadigan mavsumlarga ta'sir o'tkazardi shu tomondan sitini qolib ketgani o'zi aslida futbolning yutug'i endi va yarim finalning ham yutug'i chunki leon tezkorroq edi manchester citiga qaraganda jismoniy tomondan yetukroq bavariyaga qarshi qiynaladi albatta endi bavariyaga qarshi sensatsiya qila olmasa kerak lekin har holda endi hattoki sakkizu ikki hisobida g'alaba qozonib chiqqan jamoa va leon fransiya chempionatining yettinchi o'rinda borayotgan klubi o'rtasidagi uchrashuvda ham ko'pgina mutaxassislar ey bilmaymiz deyishyapti mana shu bilmaymiz kerak edi bilmaymiz yaxshilik ya'ni kurash bo'lishi mumkin narigi tomon turgan gap pasj hamda lepti jamoalari o'rtasidagi uchrashuv biz aytyapmizku atalanta agar o'sha chempionlar ligasi to'g'ri formatda davom etadigan bo'lganida atalanta uh, o'sha paytdagi psjdn o'tishi mumkin edi chunki de. atalanta deylik bahorda uchrashardi martda va butunlay boshqacha o'yin ko'rsatib berardi butunlay boshqacha o'yin ko'rsatayotgan edi atalanta ham oxirida ellik barcha futbolchilari yetmish daqiqalik futbolchiga aylanib qolishdi va da, yetmish daqiqadan keyin yutqazdi shunaqa narsalar vaziyat uh, shunday bo'lib chiqdiki hozir hozir uh, ko'pchilik ikki ming to'rtinchi yilga chempionlar ligasiga qiyoslayapti asli men qiyoslamagan bo'lardim u yili bir boshqacha yil bo'lgan o'zi u yili milan arsenal zo'r arsenal edi u paytda zo'r milan edi u paytda real jamoasi musobaqadan chiqib ketgan barselona sal avvalroq manchester united umuman yarim finalga yetib kelmagan chorak finalga ham yetib kelmagan yosh chelsi Uh, ulg'ayayotgan chelsi hali maurino kelmagan chelsi monako jamoasi fransiya chempionati vakili keyin portu jamoasi departiva milanni mag'lub etgan ana shu yilga o'xshash u yil boshqacha edi chunki uh, u yili yevropa chempionatida ham gretsiya chempionlikini qo'lga kiritgan ya'ni o'zi uh, ikki ming to'rtinchi yil bir uh, boshqacha bo'lgan ikki ming to'rtinchi yilda tug'ilganlar ham boshqacha bo'lsa kerak demak bu yili sal boshqacharoq vaziyat bu yili pandemiya aralashdi işte. va pandemiya futbolni natijalariga baribir o'z ta'sirini o'tkazmoqda ammo ammo yosh mutaxassislar ya'ni jamoasida bir yildan beri misol uchun flik noyabrdan beri ishlayapti işte, bosh murabbiy qilib tayinlashdi undan oldin io vazifasini bajarayotgandi undan oldin esa mavsumni yordamchisi sifatida boshlagan edi baribir bir bar, bar uch oyni ichida qanaqadir ikki oy uch um, oyni ichida bosh murabbiy vazifasini bajaruvchi bajaruvchigeyi bosh murabbiyga aylandi um, uning g'oyalari borligi uchun bo'ldi bu narsa ya'ni pandemiya hali yo'q edi demak flikning mana shu nuqtaga yetib kelishi o'zi o'zining darajasi o'zining mehnati bavariyaning yutug'i ammo lionda hozir endi hamma joyda aylanyapti -ayla kiliambape leon jamoasi keyingi bosqichga chiqqandan keyin fermerlar chempionati deb turib har xil smayliklar qo'yibdi endi fermerlar chempionati deyish biroz tahqir so'zu aslida hurmat qilishimiz kerak kuchli beshlikdagi chempionatni lekin ambapening o'zini esizdan chiqib qoldimiki istalgan uchinchi liganing jamoasi -like vakili chiqib turib uning oyog'ini sindirishi mumkin bo'lgan chempionat hakam futbolchiga to'qnashib ketsa shu to'qnashib ketgan futbolchiga qizil kartochka beradigan chempionat neymar fint qilsa sariq kartochka oladigan chempionatligini esdan chiqarib qo'ydi shekilli ham o'sha darajada qoladi chunki chunki azizlar bitta haqiqatni aytishimiz kerak bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qson birinchi yilgi mavsumdan beri endi endigina kuchli uchlikdan deylik italiya ispaniya hamda angliyadan biror bir jamoa chiqmabdi va bu pandemiya davriga to'g'ri kelyapti buni boshqacha izohlay olmaymiz mana shundan unumli foydalanish soati misol uchun leptika yetib keldi lionga yetib keldi psjga yetib keldi deymizu lekin bavariya agar chempionlar ligasini oladigan bo'lsa u istalgan holatda ham flikning pandemiyadan oldin olib borgan ishidan xulosa qiladigan bo'lsak haqli shuning uchun bavariyaga daxli bo'lmagan faktlarni aytib o'tdim hmm, agar mamlakatimizda leon muxlislari bo'lsa kechagi g'alaba bilan tabriklayman neymar muxlislari tomosha qilishsin bundesliga hamda fransiya chempionati o'rtasidagi yarim finalni ammo ich iç ichimdan o'zim hmm, to'g'risi yo bundesliga finali bo'lsin deyman chunki yetti yil oldin shunday bundesliga finalini ko'rganmiz va dortmund qiynab qo'ygan vaholanki barussiya realni chiqarib yuborgan lekin ikkinchi o' ikkinchi o'yinda juda yam qiynalgan edi bavariya esa o'ta kuchli edi u paytda barussiya bilan solishtirganimizda ammo bir birini taniydigan jamoalar o'rtasidagi bahs og'ir bo'ladi o'tgan yili tottenham hamda liverpul bu narsani isbotlashdi liverpul cho'chib o'ynadi mana shu narsalardan xulosa qilib aytadigan bo'lsak bu yilgi chempionlar ligasi o'zgacha va haqiqiy kuchini ko'rsatishini haqiqiy top klublar o'zining mashvaratini namoyish etishini biz endi yevropa ligasiga qoldiramiz yevropa ligasida bugun uh, qiziqarli bahs sivila hamda manchester united jamoalari o'rtasidagi uchrashuv ana shu o'yin sharhida uh, o'zim mana shu bahsda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman salomat